Jizzaxda harakatlanayotgan avtomobildan boshini chiqarib ketayotgan qiz aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Xo'sh, mazkur holat bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari qanday izoh beradi? Bu kabi xatti-harakatlar uchun qonunchilikda qanday javobgarlik belgilangan? Zamon.uz internet sayti muxbiri Munojat Valiyeva ushbu holat bo'yicha mas'ullar bilan suhbatlashdi. Joylining 23 may kuni ijtimoiy tarmoqlarda Jizzax viloyati hududida Lacetti rusumli, ya'ni 25J268F bo'lgan transport vositasi haydovchisi uning yo'lovchisiga transport vositasidan tana qismidan chiqargan holda harakatlanishga qo'yib bergan hamda qoidabuzarlik sodir etganligi aks etgan videorolik tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlari amalga oshirilganda ushbu transport vositasi Sunnatov Sodiqjon Bahodir o'g'liga tegishli aniqlandi. Biroq shu kuni transport vositasi boshqa, ya'ni o'zga shaxs tomonidan boshqaruvda bo'lgan bo'lib, hozirgi kunda ushbu shaxsni shaxsga aniqlik kiritish hamda yo'lovchisini ham shaxsga aniqlik kiritish va ularni tegishli tartibda javobgarlikka tortish masalasi bo'yicha dastlabki surishtiruv ishlari oshirilmoqda. Ushbu holat yuzasidan hozirgi kunda Sunnatov Sodiqjon Bahodir o'g'liga tegishli bo'lgan Lacetti rusumli transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yilgan.